Assalomu alaykum. Men Komilla Mirsaid, Target International School'ning 7-sinf o'quvchisiman. Target Hostel loyihasidan sof foydani oldim va keyingi loyihalarda o'z hissamni qo'shmoqchiman. Men bu maktabga kelishdan oldin matematika, biznes va dunyo qarashlarim o'ta past edi va bu maktabga kelib, men matematika, ingliz tililar darajamni oshirdim. Bugun sof foydamni oldim. Bu foydani kelajakdagi maqsadlarimga ishlatmoqchiman. Ota-onamga va Target brendi asoschisi Bekzod Jalilovga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men tengilar o'qimoqchi bo'lsa, kelib o'qsin, chunki bu yerda malakali ustozlar, o'z ishini mutaxassislari faoliyat yuritishadi. Men Yunusov Abdulhafiz, Target International School'da o'qiyman. Men bu yerga kelguncha ko'p fanlardan yaxshi o'qimasdim. Biznes, moliya, investitsiya nimaligini uncha yaxshi tushunmasdim. Men bu yerga kelib, hamma fandan yaxshi faol qatnashib, biznes darsiga kirishib ketyapman. Va men investitsiya, moliya nimaligini yaxshi tushunaman. Men hozir yosh biznesmenman. Target loyihalariga investitsiya qilib, Target Hostel loyihasidan o'zimni sof foydamni oldim. Bu passiv daromad. Bu degani ishlamasdan turib pul topish. Hissamni qo'shganimdan juda xursandman va Target brand asoschisiga Bekzod Jalilovga kattakon rahmat aytmoqchiman. Va ota-onamga ham katta rahmat. Kim qayerda o'qishni bilmayotgan bo'lsa, men sizlarga shu Target International School'ni tavsiya qila olaman. Здравствуйте, меня зовут Анвар Бехруз. Я ученик 7 Б класса Target International School. Мне 13 лет. Пока я не приходил в эту школу, я не знал бизнес и IT. После этого, когда я пришел в эту школу, я узнал про дизайн, про IT, про бизнес и многого про развитие. И я дал деньги бизнес-хостел. И получил много денег. И я советую приходить в эту школу, потому что с моего возраста здесь ученики получают IELTS. И хочу сказать своим родителям и Бекзот Джалилову огромное спасибо. Target International School. Improve your self-value.